Iroqda, Suriyada qanchadan qancha vatandoshlar bizni olib ketinglar, bu yerda xor bo'ldik, zor bo'ldik deb iltimos qilyapti. Yaqinda shu narsa bo'ladi. Iroqdan olib kelishadi, shunga tayyorgarlik ko'rilyapti degan bir gapni o'tgan juma aytgandim. Buni televizor orqali ham yetishdi, internetlarda ham. Ana shu buyuk bir xalqimizning sifati ekanda bu. Yurtboshimiz bosh bo'lib, shu ham bizning vatandoshimiz adashib chiqib ketgan, mayli. Agar attan qilayotgan bo'lsa, yana yurtga kelib, tinch, osoyishta yashab, shu tinch davlatni ravnaqiga hissa qo'shmoqchi bo'lsa, qaytib olib kelaman. Qancha pul ketsa ham, u hozir Iroqqa bir samolyotni uchib borishi o'zi emas, ming xavotir. Suriyaning ustidan uchish o'zi emas, ming xavotir. U bitta samolyot necha million dollar turadi, lekin mayli, xalqim, millatim uchun deya bir samolyotni yuborib Iroqdagi o'sha Suriyaga chiqib ketgan, Iroqqa chiqib ketgan adashganlarni 65 ta farzandi kecha kechki payt yurtimizga qaytarib olib kelindi. Bulardan 39 nafar o'g'il, 25 nafari qiz bola, orasida 14 nafar 3 yoshgacha bo'lgan norasida va 2 nafar yetim bolalar bor. 65 ta bolalar. Bularning ota-onasi qayerda degan savol bo'lishi mumkin. Yo o'lib ketdi, yo qamoqda o'tiribdi hozir. O'tgan juma aytdim-man sizlarga, 9 yoshli qizni qamab qo'yayotgan ekan Iroqda deb. 12 yoshga yetgan o'g'il bolalarni qamab qo'yayotgan ekan Iroqda deb. Nimaga? Balog'atga yetdimi? Bizni yurtimizga bostirib kirdimi? Bu bosmachi bu. Bizni xalqimizni o'ldirib, uyiga ega bo'lgan. Bizga nisbatan qurol ko'targan. Shu uchun biz bu vatan dushmani deb bilamiz. Vatan dushmani balog'atga yetdimi? Uni joyi qamoq. Mahbusxona deb 20 yil, 30 yillab qamoqda yotishlikka mahkum qilib qo'ygan hozir. Bu olib kelingan 65 nafar bolalarni, o'g'il va qizlarni, shu bolalarni ota-onalari yo qamoqda yotibdi, vatanga dushmanlik qilib, yoki bo'lmasa qayerdadir yo'q bo'lib ketgan. O'zga davlatlardan kelgan odamlarni jihad qilamiz deb kelgan odamlarni oldiga qo'yar ekan, bo'lsa shular o'lib ketsin birinchi deb. Mana sizlarga holatki, bir dinni, Xudoni roziligini olaman deb borib holati nima bo'layotgan inson vatandoshlarimizni biz ko'z o'ngimizda bugun farzandlari qaytarib olib kelindi. Qutqarib kelingan bolalarga barcha shinam sharoitlar yaratilgan, sog'lomlashtirish muassasasiga joylashtirilgan. Mutaxassislar tomonidan har tomonlama kasali bo'lsa tibbiyot, agar kayfiyati buzuq bo'lgan bo'lsa psixologlar, ijtimoiy yordam ko'rsatish, sihatgohlarda bolalarga issiq ovqat, yangi kiyim bosh zarur bo'lgan barcha narsalarni davlatimiz paydo qilib, shu narsalarni imkon qilib bugun o'sha bolalarni boqyapti. Maqsad nima degan savol tug'iladi. Nima olib kelindi ular? Bizi xalqimizda ular ham endi. Hozir Xudo asrasin, bizi bayrog'imizni boshqa bir yurtda yoqsa qo'yamizmi? Qalbimiz og'riydi. Nima endi haqqing bor bizi bayrog'imizni bunaqa behurmatlik qilishga deb. Bu bolalar ham xuddi bayroq kabi biz uchun aziz insonlar. Bular tarbiyalanadi, inshaalloh umid qilinyaptiki yurtboshimiz tomonidan qani ichidan agar ertaga bir vatanparvari chiqsa, olimi chiqsa, shu xalqqa, millatga foydasi yetadigan chiqsa, bu mashaqqatlar, bu qiyinchiliklar va bularga qilingan barcha ishlarni mana shu xulosasi bo'ladi va bizning yaxshi niyatimiz amalga oshgan bo'ladi deb bugun bularga ana shunday mehr muruvvat ko'rsatilyaptiki, bu mehr muruvvati boshida turgan va bu muruvvatga jonlarini fido qilib borgan barcha vatandoshlarimizga Alloh taolo hayotlariga tinchlik, farzandlarini rohatlarini ko'rishlik va hayotda nima yaxshi niyatlari bo'lsa Alloh taolo niyatlarga yetishiga muvaffaq bo'lsin deya Allohdan so'rab qolamiz. Savol keldiki, qiz farzandimizga Imona deb ism qo'ysak bo'ladimi degan savol. Iymon degan so'zi bor arab tilida, iymon, ishonch degani. Buni mana bizi tilimizda muzakkar muannas, ya'ni erkak jins, ayol jins degan narsa yo'q tilimizda, ona tilida. Arablarda muzakkar muannas, ruslarda jenskiy muzkurod degan narsa bor, to'g'rimi? Bizda o'n kishi desa xotin kishi ham bo'lishi mumkin, erkak kishi ham bo'lishi mumkin. Lekin arablarda o'n kishi desa erkak bo'lsa erkakka, ayol bo'lsa ayolga ishlatiladi. Bular iymon so'zini oxiriga ani qo'shsak qiz bolaga bo'ladi deb iymona deb qo'yishyapti. Iymon va iymona degan narsa yo'q lug'atda. Iymon bor. Iymonli erkak bor, iymonli ayol bor. Bu ism mutlaq shariatda harom bo'lmasa-da, lekin xato hisoblanadi. Shu o'xshash yana bir narsa, Imrona degan ismni qo'yish ham moda bo'lib qoldi xalqimizda. Al Imron,
Qur'onda shunaqa sura bor, to'g'rimi? Imron degan payg'ambar bo'lgan. Imron payg'ambarning ahli degan. Imrona desak biz ayol bo'lmaymi? Erkakning ismini ayol qila olmaymiz biz. Birinchidan Imron so'zi arabcha so'z emas u. Arablardan oldingi ism. Imrona qo'ysak ayolning ismi bo'ldi degan fikrga boryapti. O'shaning uchun ehtiyot bo'lishimiz kerak. Men yana aytaman, bu harom ish qilmagan bu imona deyish bilan. Lekin qoidaga to'g'ri kelmaydi. Bundan keyin shu narsalarga ham e'tibor berishingizni sizlarga iltimos qilamiz.